Bozor narxidan arzonroq ajoyib variant chiqib qoldi. Chilonzor 23-kvartalda 4 xonali, 88 kvadratli xonadonimiz. Mehmonxona qismini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, toza holatda bemalol kirib yashasa bo'ladi. Xo'p, hamma xonalari раздел, ya'ni bitta koridor orqali kiriladi. Xo'p, bu yoqda bitta yotoqxonamiz joylashgan. O'zini balkoni bor ekan bu yoqda, 1 3 1 ga 3. Bu xonadonimizda ikkita balkon. Ikkinchisi 2 ga 6 balkon. Va mana bu joyda yana bitta yotoqxonamiz bor va bu yoqda ham bitta yotoqxonamiz mavjud. Xo'p, bu yoqda санузел larimiz раздельный joylashgan. Bu yog'imiz oshxona. Кухонный mebellarni o'zinglar ko'rishinglar mumkin. Juda ham chiroyli holatda. Va bu balkonimiz, ya'ni 2 ga 6 balkonimiz. Xo'p, mahallasi ham daraxtli, fayzli mahalla ekan. Yonida bog'cha mavjud. Xo'p, orientirga keladigan bo'lsak, xo'p, книжный ko'cha bo'ladi va санузел larimiz. Раздельный joylashgan. Uyimizning narxi 84 900 dollar so'ralyapti. Kelishadigan joylari bor. Описание da nomer qoldiraman. Batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi.